Salam aziz qarindoshlar, men Tayrimin Uyg'uryan. Bugun 2022 yili 12 ayning 4-kuni, yakshanba kuni kech soat Washington vaqti 10 bo'pti. Bugun sizlar bilan qisqacha shu o'tgan bir hafta ichida o'tgan vatan yuz bergan Xitoyning o't oftidagi qasdlik jinoyati va undan keyin yuz bergan vatan ichi vasidagi voqealar haqida qisqacha o'ylaganlarimni o'rtoqlashmoqchiman. Hammalarga o'xshash menmo shu o't ketib ozg'icha bo'lgan bir hafta ichida 10 kunga yaqin vaqt ichida nihoyat qattiq parishonlik, charchash va ko'targisiz ruhiy bismlar ichida turyapman. Hozir holatim meni so'z qilishga majbur qilganimi kayfiyatimninki ig'irligidan bo'ldi. Tövendeki sözümde ben bu keyfiyatimga göstergen amillarning faqat o't afet emas va onun keyingi bir qism hadislar haqida bo'lganligini tushundirman. 24-yilda vatanda o't afet yuz bergandan keyin bizning Uyg'ur agentligi qarindoshlar bu voqeani sosyal medyadan bilib tunji qatim xalqaroda buni inglizcha uyg'urcha qilib xabar berdik va Amerika Birlashma Agentligi ve New York vaqtisiga bu vaqtda tunji xabarlarni ta'minlab, isbotlarni ko'rsatib va bir qism guvohchilarni bo'libmi vatan rutuqqalari o'lib ketgan Qamanisa xonimninki jiyan o'g'li bizning agentligimizning fidoyilaridan birisi Abdulhafiz shuni tunishtirgandan keyin bu voqealar xalqaroda Uyg'urlarning asosli bir shunki qurbon ekanligi xalqaro mediaga chiqishga boshladi. Bu pek muhim emas bizning ishg'olligimiz, ammo bu yerda yuz bergan voqealarninki bosh oxiri tartibi va bizniki bunga bo'lgan pozitsiyamiz va bu voqeaninki tarixiy arxa ko'rinishi va biz bilan bo'lgan munosabati va bizning bilan tutgan pozitsiyamiz muhim va meniki suhbatimdagi asosli temam shu bo'ladi hamda. Bu voqealar vatanda yuz bergan bu Xitoyning qasdlik bilan qutqazmaslik jinoyatidan keyin biz dastlabda 10 odam deb bildik Xitoyniki deyish bilan, ammo biz bunga vatanniki uchurlar bilan biz buni 44 deb jazmlashtirdik, ishondik va uni tekshirib, hozirgacha biz 20 dan ortiq 20 Uyg'urniki ismi, rasmini jazmlashtirdik shu o'tapida qazo qilgan qarindoshlarimiz deb. Buni rasmiy to'plash shaklida e'lon qilmadik. E'lon qilish oldida turyapmiz. Ve bunu paklar ta'minladik. Amerika ovozi, Foreign Policy, China File degandeklar ta'minladik. Ular bunun asosan o'lganlarniki 10 dan ortiq ekanligini xabar qildi. Vatanda bunga norozilik bo'ldi. Urumchi, Ko'rla, Oqsu, Qashqalarda namoyish bo'libdi, ammo buning ko'pinchilari Xitoy ekanligi aniqlandi. Buning keyinidan Xitoyning ichki shaharlarda Shanxay, Beijing, Nanjing, Guangzhou ve hokazolarda Xitoyninki shu bostirish, qamal qilish siyosatiga qarshi keng namoyish bo'ldi. 50 dan ortiq universitetda namoyish bo'ldi ve bu namoyishlar Xitoyda keng tarixiy bir ko'lamda kengaydi, ta'siri zo'r bo'ldi. Bu hamda Xitoy uchun olgan chog'da Uyg'urlarninki o'limi Xitoy e'lon qilgan xabarlarda 10 dedi. Şu 10 Uyg'urninki o'limi deb turaylik Xitoycha. Shu Xitoylar uchun 10 Uyg'urning o'limi g'oyat zo'r bir uyg'otquchi bo'ldi. O'zining hayotini qutqizishga, chunki bu kun bizning beshimizga keldi deganda. O'tgan 3 yilda Xitoyning o'zining beshiga kelgan balo-ofatlarni shu qamal qilish siyosatidan oz emas. Shunga ular shuni olgan chog'da o'zining erkinligi va shaxsiy hayoti va o'zini qo'llash uchun bo'lgan harakat deyish tamoman mumkin. Bizga ko'ngil bo'lish u muhim emas. Azaldan bizning hayotimizni muhim o'ringa qo'yganligiga oid faktlar yo'q. Ammo bu qatim bizning ismimizni to'g'lash ular uchun bir xil bir fursat ilib keldi deyishga bo'ladi. Buni men tillamoqchi, tanqid qilmoqchi emas, ammo ular uchun bir fursat bo'ldi deylik. Dünya miqyosidami Xitoyninki bu xil ikki qismdagi namoyish harakati dunyo miqyosidagi Xitoy
muhaciretdeki Xitaylar üçün çoğun bir fürsət oldu. Özününki demokratiya, erkinlik, kişilik hüquq fəaliyyətçiler üçün, Xitay oquvchilar üçün keng ko'lamli namoyish fürsəti oldu. Məsələn, biz suratgan Amerikada New York, Washington da keng ko'lamli namoyish to'xtamay, üzülmay ilib berilyotidi. Endi bu yerdeki Xitaylarning namoyishlarning ichida ilg'or tarafi nima desa, o'ziga nisbatan qanchada bizga nisbatan emas, o'ziga nisbatan ilg'orlashgan yeri nima desa, dastlabdiki Covid qarshi Xitoy virusiga qarshi qamal qilishni to'xtat degan siyosatini ilgirlab, Xi Jinping taxtdan tushgan, Gongsandan taxtdan tushgan degan shuarlarniki Xitoyniki ichki qismi ichida, davlat territoriyasi ichida to'lishi bu tarixiy hodisa deb hisoblanadi va shunda qarilishga haqliq bo'ladi. Chunki Xitoydagi bu diktator bir davlatning ichida Xitoy xalqining Shanxaydagi bir cho'ng shaharda turib, Xi Jinping Shatay, Gongshandan Shatay, Xi Jinping ve Kompartiya taxtdan tushishni to'lay olishi bu haqiqatan cho'ng ish hisoblanadi. Chunki yillardan beri bunaqa deb baxmagan, azaldan beri Xitoy Kompartiyasini himoya qiladigan, maqtaydigan, Xitoy davlat lideriga cho'qindigan bir holat, avjagan bir holatda ma'qul hodisani o'zini biz haqiqatan bir tarixiy hodisa deb qarashga bo'ladi deb o'ylayman. Undan keyin Amerika, Yevropadagi nurg'un davlatlar ilib berilgan namoyishlarda Uyg'urlarning bayrog'ini ko'taradigan, Uyg'urlarning mustaqilligini himoya qiladigan, Uyg'urlar uchun duo qiladigan, Uyg'urlar uchun yig'laydigan, Uyg'urlar uchun kechirim so'raydigan bir faoliyatlarmi Xitoylar uchun, mana Xitoy xristianlar olsun yoki odatdagi boshqa Xitoylar uchun, Uyg'urlar uchun bir ko'krak kiradigan faoliyatlar o'tirg'i chiqadi. Bu bir ijobiy harakat. Gerçi biz onunla g'oyat zo'r bir umid bog'lamasaqmi. Ammo mening qarashimcha bu Xitoyninki ichidagi va teshidagi bu harakatlar zodi qanchalik cho'ng o'zgarish shaklida desa, menimcha ba'zi qarindoshlarimiz aytgan hayajonlanib ketib, bu Xitoylar demokratiya qursa, Xi Jinping taxtdan tushsa, Gongsandan taxtdan tushsa deb oldirab hukm chiqish bo'lib ketibdi. Hozir hech qanday bir shabi yo'q. Xi Jinpingning taxtdan tushadiganligiga, Kompartiyaning g'ulab ag'dirib ketganiga oid hech qanday fakt yo'q. Unda bir deyish xilabak baldurliq. Xitoy nəhayət ilm-fikirga to'lgan, texnika orqali kontrol qilishni biladigan, o'zining fuqarolarining ojizligini biladigan, qanday qo'rqitishni biladigan, qanday bostirishni biladigan diktator davlat. Shunga bu xillik namoyishni xilbak sustlashtirdi, ojizlashtirdi. O'quvchilarga nisbatan qanchada bostirib tutish, o'ltirish, qiynash, qistash jamiyatga qaraganda keng ko'lamli bo'lmasmi? Ammo hozirgi namoyishning ko'lami maktablarda bo'lyotidi, davom qilyotidi. Ammo cho'ng doirada shaharlarda to'plashilgan faoliyatlarning doirasini kengaytirib azaltyapti Xitoy. Endi bu nima derak bo'ldi desa, bu namoyish balkim Xitoyda norozilik harakatlarining ijobiy tarafi, Xitoyda hukumatga qarshi norozilik harakatlarining keng ko'lamlashishi va bu ko'lamlashning Xitoy hukumatiga Xi Jinpingga qartilishida ahamiyatga ega. Ya'ni Gongsandan va Xi Jinpingga bo'lgan o'chmanlikni qo'zg'ashda ahamiyatga ega. Ammo Xitoydagi namoyishchi desa, Xitoydagi namoyish yillardan beri bo'lib kelayotgan, tadqiqotchilarning deyishicha, yilda Xitoyda 80 mingdan 120 minggacha namoyish bo'ldi. Ammo bu kichik ko'lamli sug'urtaga qarshi, shirkatlarga qarshi, yerlik hukumatlarga qarshi, nahiy darajalik, viloyat darajalik, o'lka darajalik hukumatlarga qarshi namoyish bo'ldi. Ammo Xitoy hukumati Kompartiya taxtdan tushsin, Xi Jinping taxtdan tushsin degan bu namoyishlar ko'lamlashmagan yoki bu medialarga chiqmagan, tadqiqot doirasidagi kirmagan bir namoyish hisoblanadi. Shunga hozirgi ahvolni olganchada bu Xitoydagi bu namoyishlar Xitoy Kompartiyasini ag'dirib tashlaydigan darajadagi u qadar cho'ng bir o'zgarish akildiganligini hech qanday bir tahlilchi, siyosatchi degani yo'q. Undan boshqa bu namoyishninki Xitoy uchun ahamiyati nima desa, Xitoylarningki o'zini ifodalash erkinligini oshirib, Xitoyning yillardan beri necha 10 yil davom qilgan sukut qilish, o'zini ifodalamaslik, o'zining ochchig'ini o'rtoqlashmaslikdan iborat bu xil narsani yirtib tashlab, yangi bir davrga aklanishi mumkin deb qaralyapti. Ya'ni erkin free speech, ya'ni o'zining fikrini erkin namoyon qilish, bayon qilish qarta bir yangilik bir davr bo'lib qolarmi degan fikrlar bo'lyotdi. Bu bir ehtimollik. Bu bo'lsa, balki Xitoyni tanqid qiladigan masalalar bag'ansi ochsa, balki Uyg'urlarning masalasimi Xitoydagi fuqarolarniki muhokamalar kun tartiblariga kelalishi mumkinmi deb o'ylash mumkin. Shunga mayli Xitoyning ichidagi bo'lsin, sirtidagi bo'lsin, bu namoyishlarda Xitoy Kompartiyasining g'ulab tushishini bu faraz qilib bo'lmaydi hozirgi ahvol ostida. Bu
meningki mulohizam va nurg'un kuzatuvchilarniki o'rtaq mulohizasi. Twitterga chiqqan qarindoshlar buni ko'z bo'ladi. Bu mening nazarimda faqat Xitoy Kompartiyasini tanqid qiladigan bir to'lqinni qo'zg'ay olishi mumkin. Xitoylarniki namoyish qilish va o'zini ifodalash, erkin ifodalash huquqini ilgari sura olishi mumkin. Uyg'urlar masalasini muzokara qiladigan bir bo'shliq yarata olishi mumkin. Hech bo'lmasa, digil bo'ladigan bir bo'shliqni yarata olishi mumkin. Hech bo'lmasa o'zaro Xitoylarniki bir qism muhitlarda. Ammo sotsial media intayin qattiq nazorat qilindi. Har qanday yo'llagan mazmunlar o'chirildi Xitoyda. Shunga undan ortiq ümid kutish yana bu muvaffaq emas deb o'ylayman. Onun boshqa biz Xitoylarniki namoyishni keng ko'lamda kengayib butun dunyo bo'ylab ilib berilgan vaqtida Uyg'urlar qanday qilamiz degan temalar haqida biz o'tgan hafta Clubhouse'da suhbat etib bordik. Bunga nurg'un har qaysi guruhlar, har qaysi idea fikri qarindoshlar qatnashdi. Asosliq yakun nima desa, Xitoylarniki o'ziniki erkinligi, o'zining demokratiyasi uchun fikr qilganligi, namoyish qilganligi bu yaxshi avval. Ammo Uyg'urlar o'zining milliy manfaati, mustaqilligi, Sharqiy Turkiston va Uyg'ur davlatining mustaqillik milliy manfaatini bu kun tartibga kirgizish Uyg'urlarning mas'uliyati degan bir idea fikrlar asosiy o'rni turdi. Ya'ni mayli Xitoy qanchalik demokratiya harakati qanchalik davomlashsin, ammo Uyg'urlarning milliy manfaati uning cho'qim ilib berilishi kerak, ularni tarbiyalash kerak, ular bilan palat qilib bo'lsa Uyg'urlarning maydonini ifodalash kerak degan fikrlar o'tirib chiqdi. Ondan boshqa endi bugun kunlikda Uyg'urlarmi bu fursatda biz g'oyat yaxshi tutdik. Turkiyadagi namoyishlar orqali bir qism saqchi ofitserlarningki Uyg'urlarga qilgan qo'pol muomalasi, tahdidlari, bularni Uyg'urlarni süpürüp taşlaymiz, vaqtda o'tkazib beramiz degandek saqchi ofislarning bu gapi muajiratga Uyg'urlarniki va turklarniki qattiq g'azabini keltirgan bo'lsa, Turkiya ishlar ministrligi bu vaqtda Uyg'urlarni apu so'radi va bu masala xalqaro kun tartibidagi, bular Turkiyada kun tartibida muhim o'rin turdi. Albatta Turkiya hukumatining undaq bir bayonoti ichki ishlar ministrligining xalqaro mediada muhim kun tartibga kelmagan taqdirdimi, ammo siyosatchilarniki va har qaysi davlatlarniki diqqatiga sazovor bir hodisa bo'lib hisoblandi deb o'ylayman. Undan boshqa Uyg'urlarniki dunyo bo'ylab namoyishlarimi biroz jonlandi. Tez suratda bir hafta 10 kunning ichida g'oyat zo'r darajada bu namoyishning ko'lami zo'raydi desak bo'ladi. Eng muhimi, yillardan beri Uyg'urlarniki siyosiy milliy harakatiga qatnashib boqmagan nurg'un Uyg'ur qarindoshlarimiz, yoshlar, Yevropada va Amerikada nurg'un yoshlar bu masalaga aktiv qatnashdi. Balkim ular vatandagi o't ofatining Xitoyning haddidan ziyoda zo'ravonligining, rehimsizligining, g'ayri insoniy muomalasining natijasi bo'lganligi uchun unga g'azablangan bo'lishi mumkin. Va yoki Xitoyga qarshi taqobil turish butkul dunyo bo'ylab umumiy hodisaga aylanganligi uchun ular o'zini shu xil Xitoyga qarshi umumiy iqlimning bir parchasi sifatida ko'rib, shu to'lqin va iqlim bilan tang o'ziniki maydonni ifodalagan bo'lishi mumkin. Va yoki ular Xitoyga qarshi bu iqlimning eng oxirida Uyg'ur va Uyg'ur bo'lmagan har qanday bir millatni Xitoyga qarshi eng oxirgi to'g'ri va xatoni iborat ikki bo'lakka ayrish ilib berdiganligi, Xitoyga bo'lgan pozitsiya bir insonningki oq va qora maydoniga vakillik qilgan darajadagi bir cho'ng hodisa kelgan faraz qilgan bo'lishi mumkin. Darvaqa shundoq, kelgusida shundoq bo'ladi. U bir yaxshi avval, mayli qarindoshlarimiz burun Uyg'ur masalasiga aralashmagan qarindoshlarimiz bo'lsin. Bu qitim aralashganligi bu bir yaxshi avval deb o'ylayman. Undan boshqa ko'pincha qarindoshlarimiz menga bir necha masalani inkos qildi. Bir hafta ichida nurg'un qarindoshlarimizningki ruhiy holati, psixikasini intayin ig'ir darajada yomonlashganligini va qattiq bearam bo'lganligini bildirdi. Xususan men shunda holatda turdim. Qarindoshlarimizding deyishicha Uyg'urlarningki siyosiy faoliyatchilar haqiqatan mazmutgan, kuchlikkan. Biz bir hafta to'xtamay mushu xabarlarni o'qib, ko'rib, biz bardosh beramadik, ro'yjati charchidik. Ammo mushu Uyg'urning millatining davosida turayotgan
qilayotgan qarindoshlarimiz qanday bardoshlik berib, har kuni bu ishni qilib, har kuni xabarlarni o'qib, har kuni norozilikni ifodalab, har kuni bo'lmasam har doim degidek mush ishda qadilib turganligining o'zidan biz ta'sirlandik degan qarindoshlarimiz, hamshiralarimiz, birodarlarimiz bor. Ularning tushunganligi bir yaxshi hodisa. Chunki har bir Uyg'ur boshqa o'xshash bir go'sh va qon bilan yaratilgan bir inson. Hammamizga ta'sir qildi o ishlar. Tirishib, uni o'zgartirmaganning ustiga, ya'ni har kuni o'qish insonning ruhiga bek ig'ir bir masalalarni keltirib chiqardi. Bu oson emas. Menimcha bardoshlik berish, davomlashtirish, qat'iy turish bu oson emas. Bo'libmi axborot sohasida turayotgan qarindoshlarimiz uni har kuni o'qiydi, tarjima qiladi, tayyorlaydi, to'g'ri xatolarni isbotlash uchun pok to'playdi, xalqni ziyorat qiladi. Bu jihatga aytgan chog'da men axborot sohasidagi dunyoning har qaysi joylarga axborot sohasiga xodimlarga rahmat aytaman. Albatta bizning Uyg'ur qarindoshlarimiz haqiqatan kechini kunduzga ulab qattiq ishladi. Men ularga chin dildan rahmat aytaman. Mayli xabarlarni tarjima qilish bo'lsin, video, rasmlarniki saxta yolg'onlikni tekshirishdi bo'lsin, xalqaro medialarga axborotlarni tekshirib, faktini aniqlashdi bo'lsin va yoki guvohchilarni xalqaro mediaga tanishtirishdi bo'lsin va yoki o'zimizning axborot kanallarida, sotsial medialarda, tor bekatlarimizda shu mazmunlarni tayyorlab e'lon qilishdi bo'lsin, Uyg'ur xalqini tarbiyalashdi bo'lsin, xalqaro jamoatga yetkazishdi bo'lsin. Bizniki media kanallarimizdagi fidokorlarimiz haqiqatan ko'p tirishchilik qildi. Xususan menmo bu bir hafta idoradagi xizmatlarni 2-chi, 3-chi o'ringa qo'yib, butun kun 24 soatning ichida nayt az uxlab, ko'p qism vaqtlarimni shunga o'tkazdim. Menmo haqiqatan nayt ig'ir charchadim. Bugun yashanba, hozir kayfiyatim bak ig'ir. Balkim bu takrar daim bo'lib turdi mening kayfiyatimning ig'irligi, chunki mening ahvolimni o'zim bilaman. Kelayotgan turli ichki tashqi ko'ngilsizlik xabarlar, o'rtoqlarimizning ahvoli, o'zimizningki yolg'iz va yakkigona holda davomli qarshilik harakatlarimizni davomlashtirishimiz, mushning hammasi odam uchun g'oyat zo'r bism ilib qilgan ishlar. Bo'libmi bu hafta uyquna oid oz bo'ldi. Men bu 10 kun ichida 6 maydon namoyishga chiqdim. Buni qo'shib qo'ygim kelib qoldi, chunki bu namoyishni nurg'un qarindoshlarimiz yana tanqid qilyotdi. Namoyishdan boshqa hech ishimiz yo'q deb. Ba'zi qarindoshlarimiz buni murabbiya qaytiribdi. Shunda bo'lsa-mu, bu namoyish biz uchun konu olgan bilan, ammo bizning sirtimizga qo'shilib harakat qilayotgan nurg'un insonlar uchun yangi hisoblandi. Bu namoyish nurg'un davlatlarda hukumatlarni og'dirib tashlaydigan eng cho'ng harakat hisoblandi. Masalan, Ironda hukumatning bevosita mavjudligiga ta'sir ko'rsatdi. Misrda hukumatni og'dirib tashlagan voqealarning birisi namoyish, Tunisda, anikin Taylandda 2014-yili, anikin Ukrainada, Belarusiyada shu 2010-yillari hukumatning bevosita almashiga sabab bo'lgan narsalar namoyish hisoblandi. Va nurg'un davlatlarda namoyish cho'ng bir voqea hisoblandi. Garchi biz Xitoyga bevosita namoyish iprammasakmi turayotgan yerimizda, ammo Xitoyga o'zimizningki dunyoga va kuzatuvchilarga o'zimizning maydonimizni bildiradigan, o'zimizning irodamizni ko'rsatadigan cho'ng bir faoliyat. Bu o'tgan 10 kun ichida Lincoln xotirasida o'tgan shanba kunisi Amerika Birlashmasi bilan orqadan George Washington Universitetida Uyg'ur, Xitoy, Tibet, Hong Konglik o'quvchilar bilan, orqadan Aqsaroyning oldida yana Amerika Uyg'ur jamoati bilan, undan keyin orqadan Xitoy elchixonasining oldida Xitoy, Uyg'ur, Tibet va Xuyzu namoyishchilar bilan va orqadan yana bugun dunyo bo'ylab Xitoyga qarshi barliq kuchlar bilan, shaxslar bilan, tashkilotlar bilan hamkorlashib, yana Washington DC'ning o'ttirisi Freedom Plaza'da namoyish ilib bordim. Jami 6 maydon namoyish qildim 10 kunning ichida. Men unda odatda ko'p namoyish harakatlariga ko'ra qalam harakatlarni asosliq erkak shaklim qilgan, namoyishlarni asosan qilmayman. Lekin aqmoq qilish va kechasi uxlamaslik, kunduzi to'xtamay 10 soat ishlash odamni haqiqatan butunlay bo'lmasimi jismini va ruhini qattiq charchatadigan bir ish ekan. Bular menga o'xshash tomoqni o'zim yetib, kiyimimni o'zim yuvib, ham ishlab, planlab, u axborot ishlarini qilib, bu jihatda haqiqatan men
bugünkü alim hakikaten bek harap desem buludu. Ama berdashlık berişinki qandaqlıqını ötken 6 yılda, 7 yılda toluq ögendik. Davamlıq berdashlık berişimiz gerek. Endi bilinki bu işlerden yekillaydiğim nima dese, biz üçün Xitayga qarşı, Xitay Kompartiyasiga qarşı, Xitay hakimiyetiga qarşı her qandaq kuchning o'tirib chiqqanligi bu biz uchun foydali. Bundan biz paylanishni bilishimiz kerak va buni Uyg'urning milliy manfaatiga ishlatishimiz kerak. Bizning milliy manfaatimiz, bizning mustaqilligimiz, bizning milliy kimligimiz, bizningki mavjudligimiz, hayotimiz, qarindoshimizning vatandagi hayoti, erkinligi, har bir Uyg'urniki hurlik chiqishi bu bizning milliy manfaatimiz kirgan muhim ishlar. Bu nuqtada biz o'zimizning maydonimizni cho'qim bildirishimiz kerak. Qadamma-qadam biroq bildirsak, biroq agar bo'lmay qolsa ularga o'zimizningki insoniyligimizni e'tirof qilg'izish, insonninki yashash huquqi, mustaqillik huquqi, diniy huquq, madaniyat huquqi qatorlarni e'tirof qilishningki aqalli bir kishilik huquq ekanligini xalqqa bildirishimiz kerak. Bu bizningki g'oyat zo'r ahamiyatli ishlarimizdan birisi hisoblanadi. Uningdan boshqa men yana shunga ishonman. Biz har qitimliq faoliyatlarda çoğun hareketlerine qo'zg'ashga tirishdik. Bu qitim qilsa ko'lami biroz yaxshi bo'ldi. Albatta bizning namoyishlarimiz, axborot harakatlarimizning roli zo'r. Bo'lapmi? Bizdan boshqa millatlarning qo'shilganligi Xitoy Kompartiyasiga qarshi buning ahamiyati g'oyat zo'r bo'ldi. Shuning uchun bu ish partlayotdi, kengayotdi. Ammo men faraz qila olaman, biz bir haftadan keyin bu ishni unutib ketishimiz mumkin. Yana bir yangi temaga yetkazishimiz mumkin. Va yoki diqqatimiz, zehnimiz hayotning, turmushning g'imiga ketib qilishi mumkin. Shuning uchun biz mushu ishda bir necha ishlarni davomli o'ylasak bo'ladi. Har bir voqeani qo'yib emasligimiz kerak deb o'ylayman. Bo'libmi o't ofatidagi o'lgan qarindoshlarimizning kimligi, rasmlarini, ismini aniqlash bu bek ahamiyatga ega deb o'ylayman. Bu birinchi so'zim. Bu vaqtda bizlar hamkorlashishinglarni chin dilimdan umid qilaman. Biz 20 odamga aniqladik va davomli aniqlayapmiz. İngilizce, Uygurca, Xitaycha doklad chiqaramiz dunyoga, e'lon qilamiz. Ikkinchi deydiganim qarindoshlar, bu voqeada vafot bo'lgan har bir Uyg'urning urug' tuqqanlari, do'stlari Xitoy hukumatini arz qilish kerak. Chunki bu o't va voqeasida Xitoyninki eng chong qo'li bor, qasdligi bor, suiqasdi bor. Shu buni cho'qim Xitoyni sudga tortish kerak har bir Uyg'urning hayoti badaliga. Bu ikinci deydiğim. Üçüncüsü biz etrafımızdaki devlet hükümetlerine şu Xitoy hükümetinin o't ofatidagi mas'uliyatini surishtirishni qat'iy talab qilishimiz kerak. Tashqi ishlar ministrliklari o'zimiz bildigan hukumat arboblarini har qandaqiga aloqa hadiz orqali Uyg'urlarninki navbatdagi shu vatandagi Xitoy Kompartiyasininki Covid siyosatini bahana qilib turib Uyg'urlarni bostirish, och qo'yib o'ldirish, kuydirib o'ldirish siyosatlarini cho'qimki yo'ritib, hukumatlarning mushuni davomli kun tartibga kirgizishini qat'iy talab qilishimiz kerak. Bu unutib qolmasligimiz kerak. Bir hafta emas, bir oy, 2 oy mush nuqtadan davom qilsa qat'iy bo'ladigan muhim bir tutqa, cho'ng bir tema bu. Uchinchi deydiganim, biz keng ko'lamlik xalqaro Uyg'urning hayoti o'lim betliga boshlangan bu xil Xitoyga qarshi dolqin kayfiyatni pasaytirib qo'ymay, o'zimiz tashabbuskorlik bilan tashkillash, boshqa Xitoy va Xitoy bo'lmaganning hammasini ekilib, Uyg'urning dardini, Uyg'urning azobini, Uyg'urning arzusini, Uyg'urning maydonini va Uyg'urningki manfaatini kafolatga qilish uchun g'oyat zo'r darajada kengaytish tipidagi faoliyatlarni olib borishimiz kerak. Bu uzilmasligi kerak. Biz har qitimliq Xitoylarni Uyg'urlar uchun so'ziltish, Uyg'urninki milliy manfaatini e'tirof qilg'izish faoliyatlarida cho'qim 40 necha Uyg'ur o'lish kerakmi? Undaq bo'lmasa kerak. Biz uchun deyishimiz kerak. Biz 6 yil yig'ladik, qaqshidik, dunyoga ovozimizni bildirdik, hech kim anglamadi. Mushunda cho'qim ilgirki kunlarda biz hech kimning bunda cho'ng tipdagi ofat bo'lmaganligi uchun hatto Xitoy bilan bevosita aloqasi hayotiga ta'sir ko'rsatgan Covid qamal siyosatiga qarshi harakat bahonasi bo'lmaganligi uchun biz Uyg'urninki masalasini bu qadar kun tartibga kirgizmagan bo'lishimiz mumkin. Endi bu fursat kelgan bo'lsa, cho'qimki buni doimliq bir kun tartib Xitoylarni qo'shib Uyg'urninki siyosiy faoliyatlarga, markazlarga, Uyg'urning milliy manfaatida Xitoylarning bir kishilik dialogga cho'qim chaqirishimiz kerak. Kelgusida biz mushu Xitoylar bilan hozirgi yashayotgan bizning davrimizdagi yosh Xitoylar bilan uzun muddat da'vo dasturlariga tushishimiz mumkin.
Biz hamma odamlar bilan urush, hamma odamlar bilan düşman, hamma odamlar bilan seni o'lman tirlay degan darajada kuchli emas. Unda holimiz yo'q, unda vaqtimiz yo'q, unda kuch quvvatimiz yo'q. Biz aran o'zimizningki da'vo dasturimizni xalqqa anlatyapmiz. Bu nuqtani olgan chog'da har bir atrofdagi paylanğılı bo'lgan kishilarni o'zimizning sibimizga qo'shimiz, do'stlarimizni ko'paytimiz, dushmanlarimizni azaytimiz. Düşmanımız bo'lgan Xitoy hokimiyati, Xitoy tajovuzchilarini yetim qoldirish va Xitoy tajovuzchiligiga qarshi Uyg'urning mustaqilligi, erkinligini himoya qilgan kishilarni ko'paytirishga biz tirishchilik qilishimiz kerak. Bu nuqtani olgan chog'da biz bilan birga turgan, bizni e'tirof qilgan, bizni qo'llagan har qanday shaxs bizning do'stimiz, qo'llovchimiz bo'lalaydi. Shundaqla ularni biz tarbiyalash, ularni bizning tavtux mustaqilligimizni qo'llaydigan, himoya qiladigan akilish, u bizning iqtidorimiz, samimiyatimiz, tirishchiligimizga bog'liq. Nurg'un Uyg'ur qarindoshlarimiz mustaqillik va yoki bizning erkinlik, kishilik huquq masalalarimiz uchun o'rnini dasturmagan bo'lsa, bu qitim Xitoylarning turishi bilan turib ketgan Uyg'urlarni ko'rdik. Bumi odam uchun ham masxira tipdagi bir satira xarakterlik bir hodisa. Yana bir nuqta olgan chog'da insonlarning xarakterini tushunishlik muhim bir aynak. Demak, Xitoy darajada turgan bo'lsa, nima uchun Uyg'ur o'rnidan turmaydi degan savolni ular o'zining kallasiga qo'ygan bo'lishi mumkin. Bu nuqtani olgan chog'da bizningki kelgusidagi harakatlarimizningki kuchayishiga taxmo g'oyat zo'r fursatlar bor. Men bu yo'lda charchigan, jafo tortgan barliq qarindoshlarimga chin dilimdan rahmat aytaman. Alloh ularni aziz qilsin. Bizning bu harakatlarimizningki cho'qim unumi bo'ladi. Biz jafo tortdik, vatanliklar uchun tortdik. Bizning atrofimizdagi kishilar bilsin, bilmasin, ular bo'lsin, bo'lmasin nurg'un qarindoshlarimiz. Bu birdan bir o'lcham emas. Bizning birdan bir o'lchimimiz yuragimizda tatib turayotgan narsa vatandagi qarindoshlarimizningki hayot mamoti, bizning milliy manfaatimiz, vatanimizning bizga qaytib kelishi va bizning vatanga qaytib ketishimiz bu bizningki o'lchimimiz va bizningki yadroliq harakatlantirish kuchimiz. Elimizga qarindoshlar bizning qadrimizni bilsa, bildi, bilmasa mayli. Bizning harakatlarimizning qiymatini tushungan bo'lsa xo'sh bo'lamiz, bilmagan bo'lsa mayli. Bu nuqta olgan chog'da men Turkiyadagi, Amerikadagi, Yevropadagi dunyo qarshilarida to'xtamay qilayotgan barliq qarindoshlarimga rahmat aytaman. Men bu doim qarindoshlarimizga rahmatlarini topshirib olaman. Lekin men kutmasammi va unga muhtoj bo'lmasammi, muhim deb qarayman. Chunki biz inson, bizga ma'naviy madadlar doim kerak. Bo'labmi? Men shu ma'naviy muhtoj qarindoshlarimizga sosyal media orqali, telefon orqali salom yo'llab turishni mas'uliyat deb qarayman. Uzoq muddatga bardosh qilishimiz uchun bizga mehr muhabbat, ishonch bek muhim. Shunga o'zimizni asraylik, kuchli bo'laylik. Yo'rlikimizga cho'qimki biz lozim. Buning uchun texim yaxshi yashamasak bo'lmaydi. Albatta men yaxshi yashashim kerak. Hammalar uchun kulib, sevgi bilan, mehr muhabbat bilan qarindoshlar Tayirjondan salom. Kelar hafta, kelar qitim uchrashishgacha omon bo'linglar. Ko'p rahmat.